Bo'ldi endi, ko'rdik debdi. Cho'chib kelaman-da. Gulxan qaynidi, yangi kirganda yuvosh edi deydi. Bu xotin aynidi, aynidi. Ko'p yig'ish kerak-ku. Yangisi yo'qmi deydi. Yangisi ham yo'q. Endi ночной kiyim kiyaverin. Oqshom bo'ldi-ku. Pul deb o'zgarish kerak emas, opa. To'ppa-to'g'ri, pul deb o'zgarish emas. Просто endi bularga planga yordam deydi, bir narsalar deydi, lekin men tushunmayman. Lekin menga paynet kerak. Lekin menga paynet kerak. Megabaytdaman. Bonu yaxshi o'ynaysiz. Buning uchun cho'p kerakda. Bitta shet kerak o'ynash uchun. 70 ming tashiyman. 70 ming paynet. 96 yil. Shataloq otyapsiz, shataloq otmang. Chehra opa, nomer tashlang lichkaga deydi. Sizga aytyapti Mohirajon. Yo, tashlang-da bunaqa, men tushunmasam sizni. Nomer tashlayman deb o'sha kuni yopib qo'yibsiz-u. Chi? Qalbim egasi, voy bo'layda. Ey, yozolmadim Dilshod aka sizga. Dilshod aka yozolmadik. Yozolmadim. Bo'ng. Yo'q, yaman ey. Sochim qurutay bo'l bo'lyapti. Banyaga tushuvdim-da bugun. Voy. Tashlasam. Banyaga tushib oldingizmi mazza qilib, ey? Ha, hamsiyankida cho'mildim. Banyamiz yo'q, qo'shnimga cho'milib kelaman. Voy. Tashlasam hozir tashlab yuborasizmi? Dilshod aka hozir tashlasam hozir tashlaysizmi? Yo, ertalab tashlayman deb kuydirmaysizmi ish qilib? Menga hozirgi kerak, hozir o'char telefon. Koreya deydimi? Hozir kerakmi deyapti. Da, hozir kerak. Hozir.